say bolboso, qarangı jarık bolboyt, ay bolboso, çıraqda bilik kuyboyt, may bolboso, talanın görkü qayda, gül bolboso. Gül aşıp kuvat albay, kun bolboso, akınlar Tabrikleyman. gül bolboso, düşmanın yazgana. Nasip Abdullayeva. Alatu görkü gelbey tel bolboso. Akkan su tüzke talmaz, soy bolmasa, qarangı yarık bolmaz, ay bolmasa. Çıraqda bilik O'zbekchasi. kuymas, moy bolmasa, dalaning Zahar. gül bolmasa. Çok zor. Non chaynab yutolmaymiz, tish bo'lmasa, palvonning ko'rki qayda, kuch bo'lmasa, ko'zlagan maqsadingga yetolmaysan, qo'lingda hamma hujjat bor bo'lmasa. Ariqning ko'rki qayda, tol bo'lmasa, charbog'ning ko'rki qayda, mol bo'lmasa, go'zalga go'zal demang, hol bo'lmasa, ördek qosqayga qo'nar, ko'l bo'lmasa. Daraxtning soyasi yo'q, shox bo'lmasa, bulbullar qayga qo'nar, bog' bo'lmasa, daryolar to'lqib toshmas, sel bo'lmasa, bu vatan ko'rkka kelmas. Aferin. Xalq bo'lmasa. Bravo. Aferin. Aferin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Ana ovoz, ana bahorat. Yashang bayki. Cho'ng rahmat. Молодец. Rahmat. Bor bo'linglar. To'miralarni yarashganda. Tojikcha, o'zbekcha aytilganini shiru shakar deyishar edi. Ha. Qirg'izcha o'zbekchasiga nima ot qo'yishimiz kerak endi? Lekin juda go'zal bo'ldi. Rahmat, Juda ham chiroyli rahmat. bo'ldi. Ko'z tegmasin. Hop, tanittiring o'zingizni. Assalomu alaykum baringizlarga. Men Qirg'izistondan Bishkekdan keldim. Xush kelibsiz. Cho'ng rahmat. Uchurda Bishkekda Ишенал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин искусство жана дизайн институтунун директорумун. Ошол жерде устат болуп жаш өнөр адамдарына комуз үйрөтөм, ырдоону, улуттук ырларды ырдоону үйрөтөмүн. Учурда ошол бир гана музыка менен алектенем жашоомдо. Бул жака келгенимден максатым Кыргызстан, Өзбекстан достугун, Кыргыз менен Өзбектин достугун бекемдөө максатында келдим. Yashang. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Niyat xolis. Iloyim, niyatlaringizga yeting. Gap yo'q. Ofarin. Mana ovoz degan ovoz, mahorat, do'mra emas bu. Qumuz. Shunaqangi mahorat sezilyapti. Ustozlik qilayotgan ekansiz. Omad hamisha yor bo'lsin. Rahmat ustoz. Omad hamisha yor bo'lsin. Qirg'iziston bilan aloqalarimiz yildan yilga yaxshilanib borayotgani Ko'z tegmasin. haqiqatan hammamizni quvontiradigan holat. Qo'shni biz, qadrdon biz. Qo'shni Qirg'izistonni xalqi qanaqa baho beradi shunga? Mana shu oramizdagi do'stlik, qardoshlik, yaqinlik, jigarlik, shu ahillik kuchlanib borayotganiga. Albatta biz O'zbek elin Qirg'iziston eli suyet. Ошондуктан биз жака сиздер келип жүргөнүңүздөрдү биз көрүп жүрөбүз. Анан албетте бийик баалайбыз. Сиздерди Өзбекстандын ушундай устат санаткарларын биз сүйөбүз. Ошондой эле музыка аркылуу буюрса биз жаштар ушул достукту мындан дагы бийиктерге чыгарып көпүрө болуп ортодо достук эмени бекемдейбиз. Достук жибин бекемдеп байлайбыз буюрса. Yashang. San'at ham o'sha do'stlikni mustahkamlaydigan kuchlardan bittasi. Rahmat. Omad tilayman sizga. Men өтүнсөм болот да, Bo'ladi. Сураныч. Менин анамды жакында жокаттык. Бул дүйнөдө 2,5 ай болуп калды. Joylar Анам jannatda bo'lsin. sevgan qo'shiqda bir kuplet aytsam bo'ladimi? Bo'ladi, albatta. Soyaman ortingdan ergashgan
Yostig'man tunlari dardlashgan. O'zbekcha aytyapti. Soyaman ortingdan ergashgan, yostig'man tunlari dardlashgan. Tushingman o'ngingga almashgan, unutmoq osonmas bizlarni. Tushingman o'ngingga almashgan, unutmoq osonmas bizlarni. Ofarin. Yurakka yoy sanchgan kamonman, yuzingga rang sochgan samonman. Yamonman men o'sha yamonman, unutmoq osonmas bizlarni. Yamonman men o'sha yamonman, unutmoq osonmas bizlarni. Unutmoq osonmas bizlarni. Ey yashang. Yashang, Salomat yashang. bo'ling. Ofarin. Bravo, bravo. Bravo. Endi mas'uliyatli Menimcha biz daqiqa keldi. to'rttalamiz ham bu kishini tanlab o'tiribmiz. Endi eng gapi So'z muhimi bu kishi kimni tanlaydilar? Eng mas'uliyatli Biz hammamiz daqiqalar. tanlab o'tiribmiz. Men 4 ушул жерде отурган устатты дагы баарыңыздарды тааныймын. Өнөрүңүздөрдү да баалайм. Бирок бала кезден устаз сизди ырыларыңызды уктум, анан сиздин ырыларыңызды уккам. Туура түшүнүңүздөр, мен Насиба эжекени тандагым келип атат. Ура! Ofarin. Keling Ofarin. ko'rishib qo'yaylik unda. Keling. Молодец. Qoyil. Aslan olmadim. Ketsiz. Ketdi. Omad yor bo'lsin. Keling, xush kelibsiz. Qandaysiz? Yaxshi, rahmat. Nasibaxon, tabriklayman. Omad tilayman. Sog' bo'ling. Maza qiling. Классно. Классно. Super. Очень интересно. Джекпот выиграла. Вот это да. Tozalik bor, Да. yorug'lik bor, qanaqadir. Ovozi shunaqa bemalol nimaga o'xshatib Летает у него, да. Да, как ручеёк. Bitta anaqa bilan вот он самобытно. Zalda tomoshabinlar shunaqa kutib oladi deb o'ylaganmidingiz? Жок. Менин 3 эле жакыным келди да, мисалы. 3 жакын адамым келди. Бирок башка эч кимди тааныбайм. Бул жака биринчи жолу катышып атам. Мындай күткөн эмес элем, бирок эл абдан жакшы кабыл алды. Аябай жакшы сөздөрүн айтышты, ошондуктан ыраазымын, толкундан атам. Bo'ldi. Siz vaqtingizni ko'p olmayman. Sizga katta rahmat ishtirok uchun va siz ovozdasiz. Rahmat. Xush kelibsiz. Когда уже стали группой, собрались, первая песня, Али Айтканымде Шахбоз bilan chalardik. Ялла ла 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 ла, ялла ла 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 ла. А мы название не могли придумать, и она когда в репетиционном зале Рахматли Анатолий Зухурович Кабулов, помнишь, да, его? Ну, кинорежиссер, потом КВН помогал. Мы только начали, ялла ла ла, стоп! Я придумал название. Yalla. Ялла. Это же гениально. Shu ashulani ijrosidan kelib chiqqan. Yallani Ашуланы nomi. ijrosidan kelib chiqqan. Это попадание такое, смотри, ham ismi jismiga monam такой, ялла, жанр, yo'nalish. Ну надо же, вот такая Гениально. судьбоносная песня. Geniально, geniально.